Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, hurmatli dehqonlar, mirishkorlar. Issiqxonani ishqibozlari. Hozirgi kunda juda ko'p savollar bo'lyapti. Ya'ni qishki mavsumga qanaqangi bodring sortlari ma'qul bo'ladi degan savollar bo'lyapti. Biz bugun xudo xohlasa Oltiariq tumani Eskarab MFS'da Asqar akamizni issiqxonasida bo'lamiz. Bu yerda Fransiyani HM Claus degan kompaniyasini ballistik F1 degan bodringlarini sizlarga ko'rsatamiz. Hozir bir ikki donasini bismillahirrohmanirrohim uzib ko'rsataman sizlarga. Mana shu holatdagi bodring, mana o'ziga yarasha taramlari bor, o'sha haqiqiy qishki mavsumda bodringlar. Endi bilasizlar, hali 10 santimetr, 11 santimetrli bodringlar asosan bahor oyi, yoz mavsumlarida bo'ladi. Qishki mavsumga mana shunaqangi bodringlar ekan, buni ko'p dehqonlarimiz o'zi biladi. Hozirda Asqar akamiz bilan mana shu bodringlarimizni qishki mavsumda bilasizlar, namgarchilik oshiqcha bo'ladi, kasallik tushishlar juda ko'p bo'ladi. Shular haqida gaplashamiz. Bu bodringlarimizda o'sha firmasidan agar zarurat bo'ladigan bo'lsa, video davomida o'sha HM Claus kompaniyasini nomerlarini, firma nomerlarini qo'yib beramiz. Bundan tashqari Asqar akamni ham o'zining nomerini qo'yib qo'yamiz. Kimdaki dehqonchilik sohasida ma'lumot yoki urug' zarur bo'ladigan bo'lsa, vodiy territoriyasida bo'ladigan bo'lsa, Asqar akamga ham bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin bo'ladi. Videodan yiroqlashmaymiz, albatta layklarni bosib, kanalimizga obuna bo'lib qolishingizni so'rab qolaman. Aziz obunachilar, mana ko'rib turgan sixonamiz o'sha Asqar akamizni 500 so'mlik sixonasi, oddiy profillardan qilingan sixona, ortiqcha hashamatli issiqxonalardan emas. Hozirda bu o'sha Fransiyani HM Claus kompaniyasini ballistik F1 bodringlari yetishtirilyapti. Assalomu alaykum Asqar aka. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Dehqonchilik barakasini bersin. Bilamiz, siz ancha yillardan beri pomidor bodring sohasida mirishkor dehqonlardan birisiz. Mana hozirgi kunda qishki mavsum, ya'ni kuz mavsumida bodringlarimizni yetishtirish anchagina qiyin masala. Chunki o'sha boshida aytib o'tdim, kuz mavsumi qish mavsumida namgarchiliklar yuqori bo'lganligi uchun ham kasallik ko'proq tushish ehtimoli borda. Mana shu holatga qaramasdan sizda juda yashnagan holatda bodringlar ko'ryapmiz. Hosildorliklari zo'r, hamda mana shu o'sha 5-6 yaruslardagi bodringlarimizda ham meva ushlashlari yaxshi holatda turibdi. Avvalambor bu issiqxonamizga bu kompaniyani urug'larini o'sha ekilish jarayoni qachondan boshlanganini aytib o'tsak. Urug'ni o'sha 1-sentyabrlarda tashlaganman aka. Yerga ko'chat ekilmagan, urug' ekilgan o'sha sentyabrda. 1-2 sentyabrda ekkanman. Mana bugun 1-chi terim bo'ldi aka. Ha, bugun uzildi. Bugun uzildi aka. Bugun mana shu 5 sotkaga 1700 ta bodring ekkanman aka. O'sha ballistik urug'ni ekkanman. Bugun mana 1-chi terimga 300 kilo terim bo'ldi. Narxlar endi sal tashlagan hozir. O'sha 5500 so'mdan sotdim. Hosildorligi zo'r. Hali kuzda, qishda nisbatan pastroq havosida ham yaxshi gullab, meva tugishi yaxshi. Har bitta shu birinchi hosillarida 5 ta 6 tadan meva tugadi. Bozorgirligi ham zo'r. Mana shunaqa dahada men buni kalta bodringlar tugayapti. Mana shunaqa chiroyli uzun-uzun dumlari ham mana uzun bozor bodring ekan. Bu haligi qopga uzilmaydi. Korobkaga yoki 10 kilolik salafanga uziladi. 10 kilo qilib. Asqar aka, hozir o'sha bahorgi, yozgi mavsumda ekiladigan bodringlarimizga nisbatan bu kuzgi, qishkini ekilish sxemasi qanaqa? Ha, ekilish sxemasi bahorda misol uchun yozda nisbatan qalinroq ekilsa, bizda endi asosan shu Oltiariq hududida 35-40 ekiladi. Bu endi bargi katta bodring bo'lgani uchun, o'sha qishki bodring bo'lgani uchun, namgarchilik ko'proq bo'lgani uchun qishda endi. Buni oralig' bunaqasi kengroq bo'ladi. O'sha 50 santimetrga keladi. Hozir buni o'sha 50 santimetrga ekkanman. 50 santimetrga ekilgan. Pushtalarimiz o'sha ikki qatorli ekilgan ekan. Ikki qatorli ekilgan. Aslida buni o'sha joyiz kattaroq bo'lsa, bir qatorga 25 santimetrga bo'lmasa 30 santimetrga ekib bir qatorga eksiz yana ham yaxshi bo'ladi. Siz hozir ikki qator bo'lganligi uchun ham 50 santimetr. Ikki qator bo'lgancha 50 santimetrga ekdim. Agatlarimizni oralig'i qanaqa? Agatlar 1.5. 1.5ga olingan. 1.5ga olingan. Yaxshi, endi mana bugun hosilni uzdik deyapsiz. Buni mana bozor suyarligini yaxshi deb aytyapsiz, chunki o'sha kalta bodringlar tugash mavsumi yaqin. Tugash mavsumi. Asosan mana hozir endi kuzgi, qishki bodringlarimiz chiqib boradi. To'g'ri. Xo'p, bu ballistik o'sha
bodringlarimizni kasalliklarga chidamliligini aytib o'taylik endi ozgina, chunki mana hozir o'zingiz aytdingiz qishki kuzgi mavsum namgarchilik yuqori. Bodringni navidan ham dehqonni o'ziga bog'liq, qaroviga bog'liq. Endi buni ekkaningizdan keyin misol uchun pomidorni ekkan taqdiringizda ham namlik juda ham ko'p oshirib yuborsangiz barg sarg'ayib ketadi. O'shanga bir hushyor bo'lib, buni o'sha gullash davomigacha suvni yaxshi berib, tomirni ottirib olish kerak. Undan keyin meva tugishni boshlaganda bo'yi o'sgan sari suvni kamroq berish kerak. Misol uchun men mana 2 haftadan beri katta yo'lga o't yoqyapman. Maqsad hali kechqurunga endi havo ham ortiqcha sovuq bo'lgani yo'q, mana bargini quruq saqlash maqsadida o't yoqilyapti. Kechki payt. Ha, kechki payt ana shu 5-6larda o't yoqaman. Ertalab 6-7gacha yonadi. Necha gradus ushlab beryapsiz endi teplitsani ichini? Teplitsani ichini ja balat ushlaganim yo'q. Sababi o'sha portkalar bekitganim yo'q. Katta yo'lda yoqmayman lekin. 15dan eng sovuq joyi, salqin joylari bor mana uyimizni oldilari. Eng sovuq joylari 15 gradus. Issiq joylari 18 shunaqa bo'lyapti. Ammo lekin barga asosan quruq saqlanyapti. Tepasida shudring yo'q. Shudring yo'q. Agar o'sha narsa tushadigan bo'lsa, bu pomidorga ham tushib ketadi kerak bo'lsa. Lekin o'sha o'shanda ham hali kalta bodringlarni bargiga nisbatan bu ancha naqa baquvvat, qattiq, ancha munchaga o'sha hali qizil kasalligi deymiz. Zang kasalligi tushavermaydi namlikdan. Lekin o'sha namlikni nazorat qilish kerak. Kamroq suv berib, shu bargini quruq saqlash kerak. Asosiysi bunga mozaika tushmas ekan. Mozaika mana o'sha yildan yilga tushadigan mozaika yo'q. Ha, yildan yilga o'sha mozaika kasalligi rivojlanib boryapti, ko'payib boryapti. Aniqrog'i o'sha kasallik tushmas ekan menga. Men endi buni tomiriga vitaminlarni quyib, vaqtida o'zini immunitetini ham ko'tarib, ko'chatni baquvvat qilib oldim. Keyin haftada kerak bo'lsa sentyabr oyida ayniqsa o'rtalarida oqpasha degan naqa kasallik tarqatadigan hasharot bo'ladi, o'shani oldini olgan haftada ishonsangiz 2 martalab dori sepdim aka oqpashaga. Oqpashani o'ziga. Oqpashani o'ziga. Sabab atrofda mana begona o'tlar bor, misol uchun mana uzum bog'lar bor, ularda hammasi bargida mozaika boshqa shunga o'xshash viruslar bor. Oqpasha sentyabr oyida o'rtasida ko'payadi, ayniqsa sentyabr oyida umuman o'sha oqpashalar kirib unga kasallik tushirib qo'yishi mumkin. Keyin kasallik tushirgandan keyin bitta ikkita barga o'tgandan keyin oqpasha tarqataveradi chekirib olib. O'shani oldini olish maqsadida ham atrofga uzumlarga, begona o'tlarga dori sepaman, ham shu ichkariga kirib dori sepib shu mana shu darajaga olib keldim. Xudoga shukur, mana shu 1700 ta ko'chat ekkan bo'lsam bir tupda ham mozaika yo'q, boshqa virus ham yo'q. Lekin hozirgi paytda unaqa haftada 2 marta boshqa sepmayapman, 1 haftada 1 sepilyapti, 10 kunda 1 sepilyapti. Barg tomonidan. Ha, o'sha bargini o'ziga, hasoratlariga. Ha, nimadanchi? Tomir tomonidan qanaqangi bir quvvat dorilar berilyapti, vitaminlar berilyapti? Chunki bu o'sha teplitsamiz bilamiz, yozda ham tinim bilmagan teplitsalardan. To'g'ri. Bu yerni quvvatini boshqa ekinlar olgan bo'lishi mumkin. Shuning uchun avvalor o'sha kuz mavsumida yoki qish mavsumiga ekiladigan bodringlarimiz uchun yerni tayyorgarligi qanday bo'lyapti? Aka, buni qishda bir marta haydatilgan yer. Qishda bir marta haydatilgan bo'lsa, o'sha yanvarni boshida men o'sha zara bodringini ekdim betga, yaxshi zo'r hosil oldim. Undan keyin hali orada arosat payt deyiladi, o'sha paytda yana boshqa bodring ekdim aka. Yerni haydatmasdan turib. Kapilniklar ham almashgan yo'q, o'sha bahorgi qishki kapilniklar. Ikkinchi bodringimni ham yerni haydatmasdan o'zim o'sha uyda biyagumis tayyorlayman, sotish uchun emas, o'zimga tayyorlayman. Ikkinchi hosilimni ekkanda ham yerni uyani kovlab 20-20 kovlayman. Biyagumisni ham haligi ozgina solmayman, o'sha gramlab 1,5 kilodan 2 kilodan soldim har bitta uyaga. Shunaqa qilib yozda bodringni ekdim, yozgi bodringni zo'r hosil oldim, xudoga shukur. Keyin 2 oy hosilni terganimdan keyin sentyabr avgust oxirida yozgini yurib, sentyabrni boshida yana uyani kovladim. Endi o'sha 40 ga emas 50 ga uyani kovlab yana o'sha biyagumisni bosdim o'sha yerga. Urug'ni ekib chiqargandan keyin endi o'z o'zidan mana har yili bodring kelyapti betga. Salafanimni 3-4 yildan beri olganim yo'q, o'shaning uchun ham pastali ozuqalar kamayib ketgani uchun yerda uni idishlab quyib chiqqanman. Biyagumis o'zi biyagumisda tomir o'tyapti, biyagumisda hamma narsa bor. Sekin sekin vaqt kelib, hali tomir katta bo'lishini hisobga olib, unga
ozg'inlarni quyib chiqqanman. Aha. Haligi tomirni kuchaytiradigan, tomirni chirishini oldini oladigan MPK'lar, allaqachon hammasini quyib, Hı. ko'chatni baquvvat qilib olganman. Kapinlidan mı yo ruchnoy mu? Ruchnoy. Ruchnoy, Kapinlikda bu paytda quysangiz anaqa qoplamaydi. Chunki aha. tomirlar deydigan dorilar narxi qimmat, sizga qimmatga tushib ketadi ham. İdishlab 200 gramdan quyaman har bitta tubga. Hı. Shunaqa quyganingizda efekti zo'r bo'ladi. Shunaqa qilib har bitta ko'chat tomiriga quyib chiqilgan. Ko'chat o'nlashib, ekilganiga bir hafta 10 kun bo'lgandan keyin chiroyli bo'lib kattalashgandan keyin shu Hı narsa quyib chiqilgan. İki marta quydim shu narsani erinmasdan. hı. Undan keyin kapinlikda har o'sha bir hafta 10 kunda dori quyib keldim. Hı. Shu paytgacha. Ya MPK dorilarim qanaqa endi? Asosan MPK MPK bo'lsa kerak dorilar. hozirgi. Shu yerda aka gapingizni bo'ldim. Bitta narsaga alohida to'xtalib o'tish kerak. Tuproq malhami degan narsa bor. Aha. Tuproq malhami degan biyologik oziqa bor aka. Hı. Uni effekti juda ham katta. Mana shuni aka sizga aytib o'tmasam bo'lmaydi. Unga qo'shib to'g'ri faqat tuproq malhami bilan yetishtirilmagan bu. Unga har bitta o'sha har 5 kunda quyiladigan narsa bu. Hı. Tuproq malhamiga qo'shib MPK'lar, boshqa har xil oziqalar qo'shib bergan mana keyin. Hı. 6 marta 7 marta tuproq malham berilgan shu paytgacha. Har 5 Hı kun 6 kunda. hı. Chunki aka tuproq malham berishdan maqsad yerimda aka nematoda bor. Aha. To'g'risi oldin nematoda bo'lmagan bir iki marta haligi ko'chat sotib olganimda tuprog'ida bor ekan. Shunaqa bo'lib yerga nemat yuqtirib olganman. Hı. Ha, tuproq malhamini ishonsangiz yozgi bodringimga ham quydim. Zo'r hosil oldim. Bir tup bo'lmadi. MPK'larni berib boqdim, zo'r bo'ldi. Mana hozirgi qishki bodringimga ham kamida 7 marta tuproq malham berganman. Aha. Shu MPK'larga aralashtirib. Uni yaxshi tomoni bachoqqa quyasiz. Bachoqdan kelaveradi. İdish haligi boshqa zaharlarga o'xshab, nematodan zaharlarga o'xshab, tomirga quyish shart emas. Odamga Aha. ziyoni yo'q. Kapinidozdan suv bilan kelaveradi. Kapinni o'zidan suv bilan kelaveradi. Eng qizig'i boshqa MPK'lardan quyib yuboraverasiz unga. Kamida 6 marta 7 marta berdim. Shuni aka hisobiga bodring Xudoga shukur zo'r bo'lyapti. Bir dona o'lishi yo'q. Qurishi yo'q. Qurishi yo'q bir dona ham. Hosildorligi ham zo'r. Xudoga shukur mana qishda ham hosildorligi zo'r. Ana shu tuproq malhamini hisobiga. Yaxshi. Asqar aka, hozir mana shu ballistik bodringlarimiz haqida yana to'xtaladigan bo'lsak, bu bodringlarimizni birortasi sizga tavsiya qildimi yoki biror joyda ko'rdingizmi bu bodringni hosildorligini? Nima sabab bo'ldi siz mana shu navni tanlashingizga? Aka to'g'risi bizda bunaqa gladki bodringlarga hali xalq o'rganmagan, asosan kalta bodring tugadi. Lekin kalta bodring qishki sezonga sentyabrga oxirida eksangiz bargi ham uncha rivojlanmaydi. Ham hosildorligi ham gullash gul tugishlari ham uncha yaxshi bo'lmay qoladi. Maqsad endi sekin sekin o'rganyaptikin endi. O'shanga men o'tgan yili buni ekib yurganman aka. Men birov tavsiya qilmagan. Sinab ko'rgansiz demak o'tgan yil. O'tgan yili просто mana shunaqa YouTube'larda ko'rib, anaqalarda ko'rib qiziqib, demak hosildorligi bunaqa shu paytda eksam zo'r bo'lar ekan. Ayniqsa o'sha oktyabr 20-sidan boshlab noyabr oyida bodring narxi zo'r bo'lar ekan. Baland bo'ladi. U paytda kalta bodringlar meva solmay qoladi ekan. Bu endi aynan o'sha 5-6 gradus unga nisbatan pastroq havoda ham 15-20 gradus havoda ham meva tugib gullab hosil beraveradi. Hosildorligi zo'r ekan. O'tgan yili ekkanman aka buni. O'tgan yili ekib qiziqib, ishqiboz bo'lib qoldim. Mana bir yil ham xudo xohlasa ekdik. Boshlanishi yomon emas, yaxshi aka. Qadimi endi hozir 5 ming 6 ming narx pastu. Endi narx oshib qoladi aka. Ayniqsa noyabr oyiga o'tganda bu hosildor kuchayib, rosa o'zi massaga kirgan bo'laman. yegan Ha. O'sha o'zi paytni yegan bo'ladi. boshlab sentyabrda boshida ekdim aka. O'zi aslida kuzgi bodring, qishki bodring o'sha sentyabrda boshlanadimi? Yoki Bas. kechroq ham ekish mumkin buni? Endi aka bu isitishga bog'liq odamni o'ziga, lekin o'sha sentyabrda boshida masalan 10 sentyabrlarda ekilsa aynan o'sha 20 oktyabrlarda mana aynan mana shunday paytlarda bundan keyinroq paytlarda uzasiz o'sha pul bo'lgan paytda narx oshgan paytda chiqib berar ekan. Shu 20 oktyabrlarga bodringni uzishini hisoblab ekilsa yaxshi bo'lar ekan o'sha. Men Bu chunki o'sha o'tgan qachongacha hosil berishi mumkin bu endi? Endi aka u ham o'zingizni qarovingizga bog'liq. Issiqlikka bog'liq masalan. O'sha bizni kategoriyalar ko'mirga moslashgan. Buni yaxshi qarab, havosini vaqtida berib, issiqlikni yaxshi ushlab tursak, havo haddan tashqariligi yomg'ir qor bo'lib sovib ketmasa, buni zo'ramiz yangi yilgacha. Bir xil yillar bor buni shunaqa paytda ekib, hali gazga moslashgan issiqlikni zo'r ushlaydigan katta baland tibilsalar bor ekan. O'shanaqa tibilsalar buni aprel maygacha olib boradi aka. Unda nihoyatda daromad tagida qolasiz. Demak, dehqonni o'zini qarovuga bog'liq. O'zizga bog'liq dehqonni. Tushunarli. O'sha men endi bodringga o'sha kerakli sharoit qilib beriladigan bo'lsa, erta bahorgacha olib chiqish mumkin. Men endi buni xudo xohlasa o'sha dekabrda oxirigacha olib bormoqchiman. Aha. O'shanda xudo xohlasa yaxshi ancha daromad qilamiz. Undan oldingi
palagam charchab qolsa kerak ham ligi qoplamay qoladi. Yoqqan ko'miringiz sotgan bodringiz bilan balans bermay qoladi. O'shaning uchun undan keyin Asaraga to'xtalamiz. hozir mana bodringni hosillarini ko'rib turibman. Bu o'sha uzunligini hisobiga ham grammi og'irroq bo'lishi kerak. Og'ir, ancha Ha, og'ir. kilo bosishi demak yaxshi, sentner berishi. Zo'r aka kilo bosishi. Chunki mana birinchi hosilda aka 300 kilo terim bo'ldi. 1000 1600 ta 1700 ta bodringni 5 sotikdan. 5 sotikdan. Bu har bitta chiqargan gulini havoni yaxshi berib zo'r qarasangiz har bitta chiqargan gulini 3 yer ekan aka. Hozir mana ko'rasiz mana o'zingiz ham har bitta tupida birinchi hosilda 6tadan 5tadan meva bor ekan. Hosil bor. Mana shu qo'limdagi mana o'rtacha bodring. Mana shuni tarozga qo'ysangiz 100 gramdan ortiq. Buni ichida 200 gramligi ham bo'ladi ekan orada. Sotib bitta Kattaroqlari. uzganingizni hammasi bir xil shunaqa bo'lmaydi. Kattarog'i ham bo'ladi. Bozor suyishi qaysi holatdagi Mash suyak? mash holati bozor suyagi. O'rtakin. Ha. Endi misol uchun asosan shunaqa bo'ladi. Uzganingizda terim sal endi dimlangan hisobiga bir Kattaroqlari ham 15-20 chiqib foiz qoladi. kattalari ham bo'ladi. O'shaning uchun har bitta bodringni 200 gramligi ham bor, 150 gramligi ham bo'ladi. O'shaning uchun har bitta donasini 150 gramdan hisoblasangiz ham, hozir har bitta tutda 5ta 6tadan meva bor. 6tadan meva bo'lganda 150 gramdan bo'lsa ekan 900 gram hosil bor degani. Demak, har bitta bodringimizda 900 gramdan hosili bor. Bu degani ana shu 1600 ta 1700 ta bodring bo'lsa ekan, bir yarim tonna kami bir o'rtacha yarim tonna hosil bor. Hosil bor. Kamida bir yarim tonna hosil bor. Endi buni teri bo'lganingizdan keyin tepada mana hozir kamida 10ta 15tadan yangi gullari bor. Uni srazi o'sha yerda aka uni nima qilib buni uzganingizdan keyin ularni katta qilishni boshlaydi aka. Undan keyin u unaqa 6ta 7ta emas, bir 10ta 15tadan ushlashni boshlaydi aka keyingi hosillar. Bu shoxlaydigan bodringmi yo shoxini olib tashlayapsizmi buni? Aka, to'g'risi boshida ekkaningizda buni meva tugmasdan shoxlaydi. Ozmas shoxlaydi, lekin o'sha shoxini chimdib qo'yamiz. O'sha birinchi gulidan nima qilib chimdib qo'yamiz, bir yarim metrgacha bo'lgan joyini shoxini to'liq olaman. Maqsadali havoni yaxshiroq aylantirish uchun quyosh nuri yaxshiroq tushishi kerak. Mana shu bo'yidan tepasini shaxini qo'yib beraman. Hozir mana bu shaxlarni ko'ryapsiz. Deyarli hozir o'zi bu mayda mayda shoxlaydi mana shunaqa bu. Bir qarich yarim qarich shoxlab turib, shoxidan 5-6 meva tugib to'xtaydi. Ha, u yog'iga kelgan o'sha shoxlar ham hosilga kiradi. Hosilga kiradi. Tushunarli. Asqar aka, mana hozir bu aynan mana shu ballistik bodringimizni ikkinchi marta ekishingiz, ya'ni o'tgan yili sinovda bo'lgan, sinovda yil bo'lgan. Haqiqatdan ham mana 5 sotikni to'liq holatda ekdingiz. Endi dehqonlarimizga tavsiyangiz, mana shu haqiqatdan ham ballistikni ekib baraka topadigan urug' ekanmi, shuni aytib o'tsangiz. Ballistikni o'tgan yili ekib, ozroq bir 5-600 ta ekkanman, baraka topdim, Xudoga shukr. Zo'r hosil berdi. O'shanga bu yil mana shu parnagimga to'liq ekdim buni. Har bitta tufidan sentyabr boshida ekilsa, issiqligi bo'lsa, kamida bo'lmadi degani 3 kilo terim olasiz kamida umri davomida. Umri davomida, chunki hozirni o'zida mana birinchi hosilda 1 kilodan hosil bor. Umri davomida emas, umri davomida buni 10 kilogacha hosil olish mumkin. Misol uchun men o'sha dekabrni o'rtasigacha buni yurib tashlayman deyapman, o'sha paytgacha 3 kilo 3 kilo hosil olmoqchiman. O'tgan yili to'g'risi sal kechroq ekanman, 2 kilo olganman. Bilagan 3 kilo olsam o'zini zo'r oqlagan bo'lar ekan. Tushunarli. Endi hammaga tavsiya qilaman. Hozir video davomiga mana o'sha mana shu kompaniyani urug'chilik dilerlari nomerlari hamda sizni nomeringizni qo'yib qo'yaman. Endi vodiy bo'yicha sizga ham aloqaga chiqish mumkin, chunki mana shu urug'dan foydalanaman deganlar. Urug'ni o'sha birinchi qo'l sifatida olib kelib berish imkoni bor sizda. Bor, bor. Maslahatlar berib turiladi. Maslahat ham beramiz. Ekkan odam kam bo'lmaydi aka, asosiy baraka topadi. Salomat bo'ling aka. Dehqonchiligingiz barakasini bersin. Rahmat.